dastlab bilan Davron. Hozir ertalabda soat 7, lekin kechqurun soat 3 ga o'xshaydi Osloda. Osloda, chunki hali ham Oslodami? Yana Shaha bilan birgalikda nima ovqat edi? Ertalabki ovqat yeyishimiz kerak birga. 1 2 oho, ko'payib ketganimizni qarang. Wow. Kechagi sovuq ta'sir qilyapti menimcha ozgina tomoqqa. Kecha yangi yil archasini yashashyapti u-da. Yasashayotgan edi. Mana ko'rib turganingizdek bu tayyor bo'pti. Wow. Shahar shu qayerdandir kirib kelish kerak ro'paramdan. Kira olmayapti. Eshiklar ochiladi, keyingi bekat Shahar Dolibo. Okay. Hello. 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 Kecha 12 da uxlaganman o'zi ham. Va qilamiz. Zavtir qilamiz. Yana nima qilamiz deyapti. Kechagi blogda yasashatdi. Hozir men yangi blog tayyor o'zi. Yasabdi o'zi ham. Yasab tashak. Shunaqa qatetlar qilsa to'g'rimi odamlar? Kim yaxshiroq archa qiladi masalan? Kim yaxshiroq archa yasaydi? Kim archaroq yaxshi? Okay. Tavbada kameralarni shu o'tiribdilar. Tomoq ketganmisiz-da? Ertalab tursam shunaqa. Ha, qanday mazza ya. O'tgan safar esizdan? Sizni bir kutib o'tirganman-da. Anaqada. Qara o'rni. Ertalab ham ko'rsatdim, yetishtir. Kutib o'tirish uchun yaxshi. Ha, kayf qara. Shaxsiy videoga olib yuraman, mazza qilib bo'lmasin. Mazza qilyapman. Bu gapirmasam mazza qilaman. Shaha bilan bir muhim masalalar bo'yicha gaplashdik. Aynan biz zavtirk, ya'ni ertalab nonushta davri paytida Shaha bilan birgalikda bir ajoyib narsalarni planlashtirdik. Rejalashtirdik. Buni boshqa bloggerlarga ham ahamiyatli joylari bor. Tez oladi bir bolasizlar. Ekstra anaqa batareya olganmisizmi? Buni batareyaga ekstra kerak emas. Nimaga? Juda ko'p ketadi. Hayron qolaman. Kattada anaqasi ham. 9 dan oshdi soat 9:30 10 ga yaqin bo'lib qoldi. Endi yorug' tushdi mana Oslo shahriga. Depressiya shahriga o'xshaydi. Hech kim yo'q. Na harakat bor. 2 3 ta mashinani ko'rib qolasiz. Bugun shanba. Bum. Hozir Ingi to'p yarashmasa kerak. O'zbekka yarashadi doim. Ketdi. Shahaga kiydirdim deb qo'yaman. Kiydirib ketishdi. Mana nihoyat o'tirishga qaror qildik. Tepalarga chiqib tushdik. Juda ham yuqoridan ko'rinishi yaxshi. Oslo shahri yaxshi, lekin sovuq. Qanday chidaysiz shu narsaga? Oslo sovuq ekan. Norvegiyada bitta gap bor, yoki norveglarda edi. Hech qachon sovqatsang havoni ayblama. Demak, yaxshi kiyim kiymagansan degan bularni gapi bor. Yomon havo emas, yomon kiyim bo'ladi. Yomon havo emas, yomon kiyim bo'ladi degan gapi bor. Xuddi o'shanday. Havoni ayblamasang yaxshiroq, qalinroq kiyim olmasangiz bo'ladi. Unaqa, lekin kelib, masalan, bu ozgina pul topgandan keyin qimmatroq bitta jaketga pul sarflashni maslahat bergan bo'lardim. Sababi norvejskiy kiyimlar, jaketlar yoki skandinavskiy narsalar Shvetsiya bo'ladimi? Shvetsiya bo'ladimi? Daniya bo'ladimi? O'sha norvejskiy narsalar juda ham yaxshi, prochni juda ham ko'p yillarga yetadi. Zo'r. Ozgina o'yin o'ynaymiz. Bilasiz, 58 ta mamlakatda bo'lganman va dunyoda deyarli hamma mamlakatning poytaxtini bilaman. Endi hozir bu list bor. Okay. Sizni bunda sinab ko'ramiz. Ya'ni dunyo mamlakatlarini qanchalik bilasiz? Bilishadi ko'pchilik sizni kuzatadigan insonlar. Siz faqat fitness yoki lifestyle bloggerlikdan tashqari sayohat bloglarini ham qilasiz. Masalan, Milanga borgan videoyingizni ko'rganmiz. Har holda sayohatga bo'lgan qiziqishingiz bor. To'g'rimi? Bor. Shuning uchun bilaman, dunyo ko'rgan inson bir 20 ta mamlakatda bo'lgansiz. Tushunishim bo'yicha, bilishim bo'yicha. Bilimni sinab ko'ramiz. O'zbekistondan boshlaymiz. O'zbekiston poytaxti.
O'zim shatdan Toshkent. Toshkent. Xo'p. Keyingi savol ozgina qiyin bo'ladi. Sizga savol. Yaqinda bir o'yin o'ynadim, live'da. Madagaskar poytaxti. Madagaskar poytaxti. Madagaskar bo'lmasa kerak. Ye. Yaxshilab o'ylab ko'ring. A bosh harf. Antananarivo. Oho. Topamasiz. Oman degan mamlakat bor. Oman. Shu mamlakatda mana Norvegiya emas, u Shvetsiyalik mashhur bir DJ o'ziga o'zi suicide, ya'ni suicid qildi yaqinda. Shunaqa. Avicii. Avicii. Avicii qaysi shaharda bo'lgan? Shvet, Shvetov. Ha. Qaysi shahar u? Poytaxt. Oman. Oman ham poytaxt. Demak, o'tola ko'rtirdim. Poytaxt. Savol Muska. Muska. Livan poytaxti bilasiz kerak. Beyrut. Yevropadan bersam. Osiyo. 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 Demak, Osiyo ketlari. Endi hozir sizning ham tushib kerak, Tojikiston poytaxti. Dushanbe. Yaponiyada o'qigansiz, Vyetnamdan ko'p do'stlaringiz bo'lgan. Chunki o'zimda ham shunaqa bo'lgan. Vyetnam poytaxti qayerligini bilasizmi? Hanoi. Hanoi. O. Topdi. Filippin poytaxti. Manila. Manila. Nepal poytaxti. Katmandu. Impressive. Sri Lanka. Azar. Azar. Dhaka, Bangladesh. Sri Lanka ni ki Dhaka. Yo, Dhaka bang? Hey, Sharmande. Sri Lanka li oganlar roza go. Esimde, lekin kim yap? Colombo. Ah, Colombo. Xitoy tan olmaydi, lekin u ham alohida mamlakat hisoblanadi. Tayvan. Lekin Xitoy ularni hali ham o'zini qismi deb o'ylaydi, lekin Tayvanning o'zini poytaxti bor. Juda ham chiroyli shahar. Tayvan. Tayvan. Lekin esam kelib qolish mumkin. Yo'q, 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 Tayvan. Sharmanda qilyapsiz. Nima edi? Taypey. Taypey. Xayolimda turibdi. Men qarandim. Taypey keldi-da. Taypey alohida shahar emasmi-da? Alohida davlat emasmi-da deb turib. Taypey degan davlat bo'lsa kerak, hozir qanaqa diskussion bo'layotgan payt edi. Mana. Osonlik sizga Estoniyani poytaxt. Estoniya bilmayman lekin. Rostda Estoniya, Estoniya, Latviya. Riga. Yo, men siz hozir Estoniya poytaxtida turib, Latviyada diskussion. Fors mamlakati, Eron. Poytaxti Tehron. Tehron. Yaponiya. Tokio. Qishloqda hozir. Tokio. Seychel orollari poytaxti. Yo'q. Viktoriya. Viktoriya eng muhim orolning nomi Viktoriya hisoblanadi. Seychelga borsangiz, birinchi Viktoriyaga qo'nadi. Va shu orolda dron uchirish mumkin emas. Agar masalan borib sayohat uchun borsangiz. Nimaga dron uchirish mumkin? Chunki aeroport shu anaqada xalaq beradi, xalaq beradi. Litvani poytaxt. Lithuania. Lithuania. Vilnius. Vilnius. Pokiston. Ashxobod. Yo'q esh. Bro. Ashxob. Bro. Ashxob. I met anaqa Afg'oniston. What? O'tdi. Ashxobod. O'tdi. Pokiston qaysi? Ashxobod qayerda poytaxti? Qo'shnimiz. Ashxobod, ya'ni turk sevgi Turkmaniston. Turkmaniston poytaxti. Ashxobod. Yo'q, Pokistonchi. Pokistonni poytaxti bilaman, lekin Deniz nima? Islomobod. What a dump. Ruminiyani poytaxti qayerda? Ruminiyaniki? Aleksandr mani o'rtaga o'xshatdi. Nima? Boshqa bir nima? Da. Budapest. You're so dumb, bro. Hozir o'rtog'im, agar mani Alex o'rtog'im ko'rsa, har kuni Budapestga boraman, Budapestga boraman deydi. Esidan chiqib qoldi. No, bro, it's not. It's not? No. Ruminiyani poytaxti Budapest emas, Budapest Vengriyani poytaxti.
Lekin ko'pchilik edi shaharni sal himoya qiladi. Ko'pchilik shu ikkala shahar nomini adashtirgan. Aynan Vengriya va Ruminiya poytaxtlari nomlari adashadi doim. Chunki ikkinchi harfi ham bir xil. Bu nima? Buxarest. Buxarest. Adashadigan mamlakat Litva, Latviya. Ko'pchilik adashtirishadi. Pokiston, O'zbekiston. Shu poytaxtlarda Buxarest bilan Budapesht trassa ko'p adashadi. Serbiyan poytaxt. Oq shahar. Oq shahar degan ma'no beradi shahar. Serbiya qaysi anaqa tilda gaplashadi? Slovak tilida gaplashadi. O'ylang. Slovak tilida, slovak tillarida oq so'zi nima deydi? Belly. Bel. Shahar qo'shasiz xolos. Bilmadim. Belgrad. Eshitmaganmi? Serbiya. Eshitmaganmi Serbiya? Azerbayjon. Uni ham bilmayman. Lekin eshitganman, bro. Eshitganman, bilmayman. Azerbayjon esimda yo'q. Baku. What the f*** is happening to me? Nigeriyani poytaxti. Nigeriya bo'lsa kerak. Nigeriya alohida mamlakat ekan. Nigeriyani poytaxti. Keyin biz bunaqa n so'z ishlatmayapmiz hozir. Nigeriya degan mamlakat nomi bo'lgan. Abuja. Abuja, brother. Ghana'ni poytaxti. Ghana'ni poytaxti, Akra. Siz bilasiz-da, siz sayohatda yurgan odamsiz. Siz bering savollar, men hozir o'zimcha o'tirib olib anaqa listdan ko'rib savol beringchi menga, qani o'zim sinab ko'raman. Isroil. Isroil poytaxti Tel Aviv. Lekin ular Yerusalemni ham poytaxt deb hisoblashadi. South Africa. South Africa'ni poytaxti anaqa. O'z bilasizmi? Janubiy Afrikaning poytaxti. Ko'pchilik o'ylaydi, anaqa deb o'ylaydi. Bo'l, buni bilaman. Endi poytaxt dedi. Birinchi harfini aytaman. Yo'q. Liboy. Siz South Africaga shuncha boradi. Yo, Cape Town deb o'ylaydi, ko'pchilik Johannesburg deb o'ylaydi. Nima deb o'ylaydi? Durban deb o'ylaydi, lekin uchalasi ham emas. Johannesburg ham emas, Cape Town ham emas. Cape Town emas. Trevor North Johannesburgdan ekan. Yo, to'g'risi o'zim ham bilmayman. Bilmaysan. Prosta ko'pchilik adashtirgani uchun sizga berdim. Siz bilasiz bu yerni. Siz South Africaga borgansiz. Yo'q, hozir esimdan chiqib qoldi. Bilaman. Ana. Pretoria. Pretoria. Laos. Bo'lmagansiz Laosda? Yo'q, Laosda bo'lmaganman. Men bo'lmaganman, men ham bilmayman. Men bilmayman. Boshqa savollar bo'ldi. Sharvanda qilyapsiz uka. Maldiz. Maldiz poytaxtini bilaman lekin. Male. Argentina. Argentinadan poytaxti Buenos Aires. Buenos Aires. Ozgina kamera borligi hayajon bo'lganmi bilmadim. Balki. Azerbayjon poytaxti Baku, Varshava, Moskva, Frankfurtda chiqib yotgan ekan. Hammasini bilamiz lek. Reykjavikler. Reykjavik mana Islandiyani poytaxti ko'pchilik. Sanjada bo'lganmisiz? Yo'q, bo'lmadim. Lekin poytaxti bilmadim. O'sha yerda o'rgatardi o'qituvchilar. Yotlardi. Uturdimi, jinurdimi? Prosta yillar o'tdi lekin. Yillar o'tdi. Birortasiga O'zbekiston desam, Toshkent desa. Toshkent desa, o'x deymas. U odam bir marta yaqinroq bo'ladi. Yaqinroq bo'ladi. Tipo yaxshi narsa deb o'ylaydi. Bilish kerak. Lekin qayerdansan desa, O'zbekiston desa, Pakistan desa, bir qadam orqaroq bo'ladi. Oslo. Sayohatimda hamroh bo'lganingiz uchun juda katta rahmat. Doimiy aka-ukachiligimiz yo'qolmasin, buzilmasin. Biz juda ham yaqin aka-ukamiz, do'stmiz. Bizning vlog o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yana choylashamiz.